O'zbekistonning Fransiya bilan ham savdo, iqtisodiy va investitsiyaviy sherikligi kengayib bormoqda. 2023-yilning noyabr oyida Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning mamlakatimizga rasmiy tashrifi doirasida bo'lib o'tgan biznes forumda prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston-Fransiya hamkorligining yangi davri boshlanayotganini alohida ta'kidlab, kelgusida o'zaro munosabatlarni strategik sheriklik darajasiga ko'tarish niyatidamiz degan edi. Oliy darajadagi faol muloqotlar tufayli bugun savdo, iqtisodiy hamkorlikda ijobiy sur'at kuzatilmoqda. Keyingi yillarda qo'shma korxonalar soni 4, savdo hajmi esa 3 barobarga ko'paygan. Emmanuel Macronning rasmiy tashrifi chog'ida davlatimiz rahbari tomonidan yana bir muhim tashabbus O'zbekiston-Fransiya iqtisodiy palatasini ochish qo'llab-quvvatlangandi. Kuni kecha Toshkentda ikki tomonlama savdo aloqalarini yuqori bosqichga olib chiquvchi yangi tashkilotning rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Savdo-sanoat palatasi faoliyatini yo'lga qo'yilishi ikki tomonlama munosabatlar rivojida yana bir kerakli muhim qadam edi. Qaysiki ikki tomon uchun ham birdek manfaatli bo'lgan. Ha, bugun Fransiya O'zbekistonning asosiy biznes sheriklaridan biri. Mamlakatning xalqaro miqyosi ortib borayotgan jozibasi fransuz kompaniyalarining hududga bo'lgan qiziqishini tobora orttirmoqda. O'tgan 5 yil davomida davlatlar o'rtasida o'zaro tovar ayirboshlash hajmi 3 barobarga, eksport ko'rsatkichlari 2,5 barobarga oshdi. 2023 yilda O'zbekistonning Fransiya bilan tashqi savdo aylanmasi qariyb 1 milliard yevroga yetdi. Oldindagi birgalik Toshkentdagi investitsion rejalar yanada yuqori. Bugun realizatsiyaga kirishilgan istiqbolli loyihalar portfeli 10 milliard yevrodan ziyod. Ikki tomonlama iqtisodiy aloqalarni rivojlantirishning bu darajasi esa shubhasiz iqtisodiy tuzilmalarni tashkil etishda yangicha sharoit va huquqiy fundamentga ehtiyoj tug'dirdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan bugun faoliyati boshlangan Fransiya savdo-sanoat palatasi ana shu ehtiyoj vajidan edi. Iqtisodiy palataning tashkil etilishi 2023 yil noyabr oyida prezidentlar Emmanuel Macron va Shavkat Mirziyoyev tomonidan Samarqandda bo'lib o'tgan biznes forum ochilishida e'lon qilingan. Men prezident Shavkat Mirziyoyevning 2030 yilgacha mo'ljallangan strategiyasini va 2017 yildan boshlab olib borayotgan islohotlar siyosatining izchilligini qadrlayman. Hozir aminman, Yevropalik hamkorlar bu islohotlarni qo'llab-quvvatlashadi va jarayonlarda ishtirok etishga xayrixoh. Aynan shu joyda yangi iqtisodiy palata hal qiluvchi rolni o'ynaydi. Hozirda palataning 50 dan ortiq a'zosi bor. Uning imkoniyat va vakolatlari doirasi kengaygan sari jamoa ham o'z-o'zidan kengayib boradi. Bu barcha huquqiy asoslarni ishga solgan holda bo'lishi nazarda tutildi va shu kuni ochilish marosimida yana bir hujjat imzolandi. Investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligi va palata o'rtasidagi ikki davlat o'rtasida savdo va sarmoyani rag'batlantirish orqali O'zbekiston va Fransiyaning jahon iqtisodiyotida raqobatbardoshligini mustahkamlashga qaratilgan memorandum. Palataning tashkil etilishi o'zbek-fransuz kompaniyalarini bir-biriga yaqinlashtirishda muhim qadam. Bir zum tarixga nazar tashlasak, biz 2017 yilda Fransiya-O'zbekiston biznes klubi tashkil etilganidan beri uzoq yo'lni bosib o'tdik. Tez rivojlanayotgan iqtisodiy hamjamiyatdagi birinchi harakat sifatida KAFU o'z rolini to'liq bajardi va uni savdo palatasiga aylantirish biz uchun muvaffaqiyatning yaqqol ifodasi bo'ldi. Shu yerning o'zida biz yetakchi hamkorlar bilan ikkita fundamental hamkorlik bitimlarini imzoladik. O'zbekiston hukumatiga qo'llab-quvvatlov uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bu bugun davlatlarimiz o'zaro munosabatlarini mustahkamlash yo'lida sobit ekanliklarini bildiradi. Bilganingizdek, savdo palatasi nomi bilan o'zaro savdoni targ'ib qiladi, investitsiyaviy barqarorlikni ta'minlaydi va eksport imkonlarini yaxshilaydi. Tashkilot bu borada allaqachon faol harakatga kirishgan. Masalan, joriy yilning 2-3 may kunlari bo'lib o'tadigan Toshkent xalqaro investitsiya forumida 83 davlatdan ishtirokchilar ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, ular orasida fransiyalik ishbilarmonlarning ham o'rni salmoqli. Hozirgacha 50 dan ortiq yirik fransuz kompaniyalari tadbirda qatnashish istagini bildirgan. Tarmoqlar borasida ham chegaralar yo'q. Hozircha energetika, kimyo, tog'kon sanoati, texnologiyalar, shaharsozlik, yashil iqtisodiyot, qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sanoati kabi eng ko'zga ko'ringan sohalarda hamkorlik aloqalarini mustahkamlash borasida aniq takliflar bor. Hozirgi kunda biz 1.4 milliard yevrolik loyihani amalga oshirmoqdamiz. Bunday katta loyihada bunday palatani ishga tushishi hamda biz o'z tajribamizdan kelib chiqib, shu palata qoshida boshqa yangi fransuz investorlariga yo'l-yo'riq ko'rsatib, ishlar qanday amalga oshirilishi, eng samarali yo'l qaysi bo'lishi imkoniyatini beradi. Shu bilan birga bu O'zbekistondagi tadbirkorlar uchun Fransiyaga chiqish, Fransiyaga eksport mahsulotlarini oshirish borasida ham o'z samarasini beradi deb o'ylayman. Bu palatani ochilishi bu biz uchun juda ham katta bir hodisa. Yana bir muhim jihat, palata faoliyati 120 dan ortiq mamlakatlarda faoliyat ko'rsatayotgan Fransiya sanoat va savdo palatalar tarmog'iga integratsiyalashgan. Bu esa uning a'zolari imkoniyatlar darajasini yanada kengaytiradi.